Assalamu alaikum. Qadri baland topa singillarimiz. Mana bugun biz yumshoqqina bulochka tayyorlaymiz. Buning uchun bizlarga kerak bo'ladi. Birinchi 500 gram iliq sutga 1,5 stakan shakar solamiz va ustiga bitta tuxum chaqamiz. Ozgina aralashtirib yuboramiz. Ustimiz ustiga ozgina drojje solamiz. Va ustiga eritilgan margarinimizni sovib olamiz. Endi 300 gram unimizni solamiz va xamir qilib olamiz. Ozgina qo'lga yopsa, yana ozgina un solishingiz mumkin. Xamir bo'lguncha. Mana xamirimiz tayyor, endi buni oshirishga olib qo'yamiz. Mana ko'rib turibsizlar, xamirimiz yumshoqqina bo'lib oshib chiqdi. Mana xamirimizni bo'laklarga bo'lib olamiz. Mana xamirimizni zuvalalarga bo'lib oldik. Endi bir pas tindirib qo'yamiz. Zuvalamizni olib, chiroyli qilib yoyib olamiz. Endi bo'laklarga bo'lib kesib olamiz. Va rogalik shaklida o'rab olamiz. Mana bulochkalarimizni tayyorlab oldik. Endi listimizni yog'lab terib chiqamiz va bulochkalarimizni ustiga tuxum surib olamiz. Gaz pechiga 180 gradusga yarim soatga qo'yamiz. Bulochkamiz pishguncha sirop tayyorlab oldim. Siropimizga 1 stakan suv, 2 stakan shakar solib qaynatib olamiz. Mana bulochkalarimiz qizarib pishdi. Endi siropimizga bulochkalarimizni botirib olamiz. Mana bulochkalarimiz tayyorlab oldik. Ustini xohishingizga qarab bezatishingiz mumkin. Juda ham mazali yumshoqqina bo'lishga bo'ladi. Sizlar tayyorlab ko'rishingizni maslahat beramiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha bizni kuzatishda davom etinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Xayr.